Aziz hamyurtlar, sizga shuni ma'lum qilamizki, O'zbekiston Respublikasida yagona yuqori sifatli siz izlagan Qorasedana kapsulalari bugungi kunda Habbatu Sauda brendi ostida ishlab chiqarilmoqda. Bu noyob mahsulot bilan siz immunitet tanqisligi, har qanday yuqumli kasalliklarni oldini olish va qon bosimini normal holatda ushlash, asab kasalliklari, oshqozon hazm qilish tizimi, shuningdek, bo'g'imlardagi og'riqlardan oson xalos bo'lishingiz mumkin. Habbatu Sauda Qorasedana kapsulalari aynan siz istagan mahsulot. Hoziroq ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling va maxsus chegirmalardan foydalaning. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan o'zining har doimgiday faqat shov-shuvlarga sabab bo'ladigan eng kerakli tarixiy ma'lumotlaringiz. Ardog'ingizdagi kanal Turfoli. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan anglaganingizdek, Sohibqiron Amir Temurning dafn qilinishi va uning qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan tobut haqidagi siz hali eshitib ulgurmagan tarixiy ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Rolik davomida aytiladigan har bir ma'lumotni muhtaram muxlis, ishonchli va faktli manbasi bor va ular 2018-yilda Toshkentda nashr qilingan Poyon Ravshanovning Amir Temur sulolasi kitobidan olindi. Demak, boshladik. 1405-yilning 18-fevral kuni Otror shahar hokimi Berdibekning qasrida Amir Temur vafot etgan kuni birorta kishi mijja qoqmaydi. Tong yorishar mahal qindishoq xazinachi Sohibqiron jasadini suvga oladi. Mavlono Qutbiddin esa vaqti-vaqti bilan Amir Temur vasiyatida aytilgan so'zlarni takrorlab, Qur'on oyatlaridan tilovat qilib turadi. Berdibek, Shayx Nuriddin, Shohmalik va Hoja Yusuflar o'zaro maslahatlashib, Amir Temur vasiyatidan kelib chiqib, muqaddas yurishni davom ettirishga qasamyod qiladilar va tabiiyki, Sohibqiron o'limini pinhon tutishga kelishib, xotin xalajga yig'isig'ini man etadilar. Oradan bir kun o'tib, ya'ni 1405-yilning 19-fevral kuni tunda saroy mulk xonim va boshqa malikalar tobutni shohlar bilan o'rab, taxt Ravonga joylab Otrordan Samarqandga yo'lga tushadilar. Ular o'sha tunning o'zidayoq Xo'jand daryosidan muz ustidan o'tib, qirg'oqdagi To'qayzorda to'xtaydilar. Ertasi kuni tong otishi bilan Sohibqirondan ayrilish o'kinchi hammani musibatga chulg'aydi. Motamni pinhon tutish kerak bo'lganlar esa o'zlarini tuta olmaydilar. Shu payt erkaklar va ayollarning stam bilan qattiq yig'isi boshlanadi. Sharofiddin Ali Yazdining qayd qilishiga ko'ra, bu kunga qattiq yig'i ovozi butun olamni qamrab olgan edi. Beklar boshlaridan sallalarini chuvalatib, yerga ag'nab ko'z yosh to'kkan bo'lsa, xotin xalajlar sochlarini yulib, yuzlarini timdalab, boshlaridan kul va tuproq sochib, jon haybatida yig'laganlar. 1405-yilning 19-fevral kuni tunda Sohibqiron tobuti bilan Samarqandga yo'lga chiqqanlar 23-fevral dushanba kuni Samarqandga 5 kun davomida to'xtovsiz juda tezlashtirib yurib yetib keladilar. Havoning keskin sovuqligi Sohibqiron jasadining shuncha kun davomida urinmasligiga sabab bo'lgan. Yazdi Sohibqiron vafoti va dafn qilinishi bilan bog'liq voqealarni hassoslik bilan qalamga olarkan, u Sohibqiron tobuti Samarqandga yetib kelgan tunning o'zidayoq shariat qoidalari asosida sag'anaga qo'yildi deb yozadi. Amir Temurning dafn etilishi bobida rus muarrixi Bartolt ham o'z mulohazalarini yozib qoldirgan. Bartolt o'zining Temurning dafn etilishi asarida shunday qayd qiladi: Ispan elchisi Rui Gonzales de Clavijo va uning hamrohlari Samarqandni 1404-yilning 21-noyabr kuni tark etdilar. 27-noyabrda Amir Temur hazratlari Xitoyga yurishga otlandi. Xitoy safari boshlangandan keyin 84 kun o'tib, Sohibqironning bu olamdan ko'z yumishi yuz berdi. Bartolt o'z asarida Samarqandga kechasi olib kelingan jasad xushbo'y atirlar, mushka ambarlar bilan orasta etilganini yozadi. Shuningdek, aynan Bartolt Amir Temur tobutining qimmatbaho toshlar, lal, duru marvaridlar bilan bezatilganini alohida urg'u berib qayd qilgan.
Bundan shunday xulosa qilish mumkinki, Amir Temurni dafn qilinish ham o'ziga yarasha ulug'vorlik va shohona tarzda amalga oshirilgan. Biroq, shu yerda Bartoldni bir fikriga betaraf tarzda ochiq izoh berib o'tishni joiz topdik. Bartold hali nomini eslatganimiz Temurning dafn etilishi asarida o'tirordan qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan Amir Temur tobutini olib Samarqandga yo'lga chiqqanlar 4-5 kunda bu shaharga yetib kela olmasdi. Vaholanki o'sha davr solnomachilaridan Yazdi ularni 5 kunda Samarqandga yetib kelganiga guvohlik bergan deb yozadi. Bartoldning bu shubhalari avtomobil, poyezd va samolyot bo'lmagan 15-chi asrning boshlanishi uchun o'rinli. Biroq, sohibqiron tobutini olib yo'lga chiqqanlarning otlari haqida Bartold eslashni umuman unutib qo'ygan ko'rinadi. O'sha otlarni esa biz sizga ta'riflab beramiz. Diqqat bilan eshiting. Kitob tumanida Amir Temurning shaxsiy otlari urchitilgan. Amir Temurning shaxsiy otlari esa Sohibqiron safari chog'ida e'tibor bering. 120-160 km masofani beto'xtov bosib o'tgan. Bu otlar, ya'ni Amir Temurning shaxsiy uchqur otlari, tekin zotli otlar bilan arab biyalari chatishtirilishi natijasida olingan edi va ularning tuyog'i qattiq, hatto nag'al qoqmasa ham hech qanday qiyinchiliksiz tog'lik joylarda, dashtul sahrolarda juda tez yura olardi. Amir Temurning tobutini olib yo'lga chiqqanlar esa xuddi shu otlarda harakat qilgandi va shuning uchun ham ular hech qanday qiyinchiliksiz 5 kun ichida o'tirordan Samarqandga ob-havo sovuq bo'lishiga qaramay yetib kelgandi. Endi yana dafn mavzusiga qaytsak. Sharofiddin Ali Yazdining guvohlik berishiga ko'ra, Amir Temur hazratlari hamisha o'limni bo'yniga olgan va vafotidan keyin uni ulug' piri Said Baraka oyog'i tomonga dafn qilinishlarini takror va takror ta'kidlagan. Oradan bir qancha vaqt o'tsa-da, shu xohishga binoan Andxuddan ulug' pir Said Barakaning xoki Samarqandga keltiriladi va Sohibqiron Amir Temurning o'zi tomonidan bunyod etilgan gumbaz ostida dafn etiladi. Sohibqiron jasadi uning o'z istagiga ko'ra pirning oyoq tomoniga qo'yiladi. Amir Temurning vafotidan so'ng uning harami va saltanati uchun kimlar tomonidan qay tarzda qonli kurash boshlanganini va Sohibqiron taxtiga kim o'tirganini keyingi sondagi roliklarimizda to'liq bayon qilishimizni eslatib mavzuga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, mavzuni o'sha siz kutgan nuqtaga yetib boradigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang, siz bilmagan, biroq bilishni istagan turfa tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.